Assalomu alaykum. Akalar, mana kaptarlar chiqib kelyapti. Agar mabodo yoqib bo'lsa, kaptarlar ham, kaptarxonani ham sotamiz. Mana. Beh, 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 beh. Ana kaptarlar. Beh, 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 beh. Ana chiqaryapmiz akalar kaptarlar. Beh, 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 beh. Ma, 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 ma. Beh, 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 beh. Ma, ma, ma. Ma, be, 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 ma, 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 be, be. Ana, kela kaptarlar chiqyapti. Juda bo'lmasa kaptarxonasini ham sotib yuboramiz. Kaptarlar addinni addini, ballarni, tuxumlari yo'q chiqisini. Be, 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 ma, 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 be, ma, be, be. Be, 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 ma, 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 be, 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 ma, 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 ma. Ana, kimlardir yo'qotgan bo'lsa, chiqqan bo'lsa egalari chetdan olaveradi xudolasini. Qo'ldan kelgancha hammasini chiqaveryapman. Mana 5 ta terimizga chiqib ketyapti xudolasini. Mana, be, be. Videolar muomila bitta obuna bo'lib, rahmat deb, lak deb bosavering.